Mazkur holat bo'yicha Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasiga xabar qilindi. Sim kartasini o'chirib, bu voqealarni unutib, marg'ulonlik yigit boshqa viloyatlardagi fuqarolarni ham xuddi shu tarzda chuv tushirishda davom etdi. Agar meni ko'rishayotgan bo'lsa, plastiklardan yechilgan paynetchilar, taksistlardan aldagan taksistlar meni ko'rishayotgan bo'lsa, men kechirishlarini so'rayman. Assalomu alaykum aka-ukalarim va opa-singillarim. Efirda men Aziz. Aka-ukalarim, opa-singillarim, sizlarga bugun kiber jinoyatlar haqida videoroliklar tayyorladik. Avvalgi videoroliklarimiz ham aynan shular haqida edi. Hozirgi kunimizda O'zbekiston diyorimizda, O'zbekiston vatanimizda internet tarmoqlari rivojlanib bormoqda. Aynan internet tarmoqlari rivojlangan sari hozirgi yoshlarimiz bilib-bilmay kiber jinoyatlarga qo'l urib qo'yaptilar. Hozirgi yoshlarimizni ogohlikka chaqiraman. Do'stlarim, aka-ukalarim, internet tarmoqlaridan to'g'ri foydalanishliklaringizni tavsiya qilaman. Sababi shuki, hozirgi kunda Farg'ona viloyatida yosh ukamiz o'z umrlarini reshotkalar orqasiga, panjaralar orqasiga o'tkazishlikka to'g'ri keladi. Bilib-bilmay to'g'ri ishki ham kibir jinoyatga qo'l urganlik sababli. Bu qatorda hozirgi kira qilayotgan taksist aka-ukalarimizni ham ogohlikka chaqiraman. Sababki, bugungi videorolikimiz aynan shular bilan bog'liq. Ya'ni taksist kira qilayotgan aka-ukalarimiz haqida. Sizlarni internet tarmoqlarida bo'layotgan kiber jinoyatlar va har xil bo'layotgan jinoyatlar haqida ogohlikka chaqiraman. Do'stlarim, ogoh bo'ling. Har qanday saytlarga kirishdan oldin 7 o'lchab bir kesing. Har qanday sizlarga kirib keladigan silkalarni ocha ko'rmang, bilib-bilmay ocha ko'rmang. Qani bo'lmasam, do'stlarim, videoroliklarimizni sizlar bilan birgalikda tomosha qilsak, keyin esa o'z xulosalarimizni chiqarsak, qani bo'lmasam boshladik. Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan kiber jinoyatni sodir etgan o'smir yigitning kirdikorlari fosh etildi. Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida yashovchi yigit masofadan turib o'zgalarning millionlarini qo'lga kiritib yurganligi ma'lum bo'ldi. Termiz shahridagi onlayn taksida ishlovchi haydovchi unga mijoz sifatida qilingan qo'ng'iroq egasining gapi bilan paynet shoxobchasiga boradi. Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida yashovchi yigit esa yana bir firibgarlik ortidan osongina mo'may daromadni qo'lga kiritgandi. Taksistlarni bog'lab berishini so'rayapman. Men taksist haydovchilar telefon qo'ygan, qo'ng'iroq qilgan. Atrofingizda yaqinroq paynetga borishini so'rayapman. Kartamdan 5 million so'm pul yetib oladi, qo'lingizga chek qilib chiqarib beradi. O'sha chekni shahar hokimiyatiga olib kelib berasiz. Yolg'on gapiryapsiz. Paynetga borib qo'ng'iroq qilganda paynetga bering. Paynetchi bilan aloqa qilganman. Men karta shotingizda 5 million chiqadimi? Chiqadi. Tash karta raqamini yozing, tushirib bering. Pulini so'rayman. Pulini o'sha oldingizda turgan akam beradi. Yolg'on gapiryapsiz. Mazkur holat bo'yicha Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasiga xabar qilindi. Sim kartasini o'chirib, bu voqealarni unutib, marg'ulonlik yigit boshqa viloyatlardagi fuqarolarni ham xuddi shu tarzda chuv tushirishda davom etdi. Eng katta 8 million yetib olganman. Qo'qon shahrida bo'lgan. Shu birdan 8 million yetib olganman. Masalan, paynetchilarga shu boshimni maslahat beraman. Iloji boricha telefonda suhbatlashadigan insonlar bilan aloqa qilishmadim. Kirdikorlar fosh bo'lmasligi hamda ko'p miqdordagi qarzi sababli Toshkentga borib qing'ir ishini davom ettirgan yigit qisqa fursat ichida qilmishlari fosh bo'lishini bilmagandi. Bugun esa qilgan ishlardan pushaymonligini bildirmoqda. Agar meni ko'rishayotgan bo'lsa, plastiklardan yechilgan paynetchilar, taksistlardan aldagan taksistlar meni ko'rishayotgan bo'lsa, men kechirishlarini so'rayman. Men yoshlik qildim. Iltimos, meni kechiringlar. Qilgan ishimdan pushaymonman. Tezkor surishtiruvlar olib borilganda ushbu shaxs Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida yashovchi fuqaroligi aniqlanib, tezkor guruh tuzilib, ushbu shaxsni qo'lga olish choralari ko'rildi. Termiz shahri ichki ishlar boshqarmasiga olib kelinib, hozirda ushbu fuqaroga nisbatan Jinoyat kodeksining 168 moddasi 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Olib borilayotgan tergov jarayonida jabrlanganlar soni va aniq summalar ma'lum bo'ladi.